ayollarda bir yomon odat borki, bu ham til ofatiga kiradi, bu la'natlash, qarg'ash. Mo'min hech qachon qarg'ovchi bo'lmaydi dedilar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Hech qachon la'nat aytuvchi bo'lmaydi dedilar. Onani agar o'sha duosi qarg'ishi o'tib qoladigan bo'lsa, u bolani rasvo qiladi, barbod qiladi. Abdulloh ibn Mas'ud roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam: musulmonni so'kish fosiqlikdir. U bilan urushish kufrdir, dedilar. Termiziy rivoyati.